Президентіміз фармоныге мауфық, ватанымыз мұстақылегінің 28 елігі арапасты, соқаларды ершілеткен үлкен үткіларге қошкен мұнаусы қысасы, көп елік Самаралиева Фидо Корона мехнаты, қамды іштімой қайоттаге фаол іштіраку үшін бір ғұрып бүрттошларымыз фахри унбон, орден ва медалар білан мұкафотланген еді. Ushbu yuksak mukofotga Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasining 2 nafar xodimi ham munosib ko'rilib, jasorat hamda shuhrat medallari bilan taqdirlanishdi. Hozir shu haqda. Mustaqilligimizning 28 yilligi munosabati bilan davlatimiz farmoniga asosan bir guruh harbiylar ham yuksak mukofotlarga loyiq deb topildi va taqdirlandilar. Kuni kecha Toshkent viloyati O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ana shunday o'z kasbini fidoilari yo'ldoshi Mavlonbek jasorat medali, shu bilan birgalikda xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilikning oldini olishda samarali mehnat qilgan Shahnoza Sodiqovalarga shuhrat medali topshirildi. Xotin-qizlar masalalari bo'yicha bo'lim tashkil etildi. Olib borilgan ishlar natijasida viloyatimizda xotin-qizlar o'rtasida sodir etilgan jinoyatlar soni keskin kamayishiga erishildi. Kamtarona mehnatlarim yuksak baholanib, shuhrat medali bilan taqdirlandim. Bu mukofot menga juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Kelgusida ayollarimiz o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan har qanday salbiy holatlarni oldini olish borasida bor kuch imkoniyatlarimni safarbar qilaman. Undan tashqari tadbir davomida xizmat vazifasini sidqidildan ado etgan tashabbuskor, mehnatsevar talabchan bir qator soha xodimlari ham esdalik sovg'alari va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Tadbir so'ngida yangragan kuy va qo'shiqlar esa ichki ishlar xodimlari, ularning oila a'zolari, tashrif buyurgan mehmonlarga ham birdek manzur bo'ldi va ularga bayramona kayfiyat ulashdi. Dilorom Qarshiboyeva, Sardorbek Otajonov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun.